Muhokama qilib changingni, do'stim, ortingdan chaynalib qolib ketsinlar. Tenglashib o'tirma hech pastlar bilan, natijangni ko'rib yonib ketsinlar. It bilan tenglashib o'tirsang agar, aytgin, sen itlardan ne farqing qolar? Sen parvo qilmagin, e'tibor qilmagin, zo'r bo'lsang gapirgan uyalib qolar. Yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, natijangni ko'rib yonib ketsinlar. Yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, natijangni ko'rib yonib.